Nihoyat xonanda Munisa Rizayeva o'zining farzandini, tug'ilajak farzandini o'g'il yoki qiz ekanligiga ishora qiluvchi video tayyorlab, ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga joylagan. O'zida kechayotgan hissiyotlar to'g'risida videoda batafsil aytib o'tgan. Chaqaloq jinsining testi har doim issiq. Toksikozlar bo'yicha toksikozlar bor deya javob bergan. Yumshoq shakldagi qorin yoki avval shakldagi qoringa avval shakldagi qorin ya'ni qizni ko'rsatgan. Toza teri yoki toshmalar albatta Munisa Rizayevada toza teri. Qo'pol yurish yoki nozik yurish albatta Munisa Rizayevada nozik yurish. Shirinliklar yoki sho'rim mahsulotlarda o'g'il bola ya'ni sho'rim mahsulotlarni ko'rsatib o'tgan. Xo'sh Endi Munisa Rizayevaning farzandi o'g'il yoki qizmi? Bu haqda izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin.